Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari ijtimoiy-iqtisodiy hayotimizning har jabhasida o'z samarasini namoyon etmoqda. Islohotlar izchilligi avvalo xalqimizning turmush farovonligiga xizmat qilayotganligi bilan ham muhim ahamiyatga ega. Alohida e'tirof etish joizki, ijtimoiy-iqtisodiy soha obyektlarini bunyod etish bilan bir qatorda asriy qadriyatlarimiz ramzi bo'lgan madaniy meros obyektlarini asl holida ta'mirlashga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, ulug' mutafakkir nomi bilan ataluvchi Navoiy viloyatida ham tarixiy madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish, ta'mirlash va ulardan samarali foydalanish borasida qisqa davrda juda katta islohotlar amalga oshirildi. Ayniqsa, ulug' qadamjo va ziyoratgohlar asl holatida ta'mirlanib, insonlar ma'naviy ruhiyatini boyitishga xizmat qilib kelmoqda. Qayd etish kerakki, Karmana insoniyat sivilizatsiyasi beshiklaridan biri bo'lib, uning tarixi bu zaminda yashagan ulug' allomalar, tariqat pirlarining hayot yo'li barchamiz uchun haqiqiy ibrat maktabi bo'lib kelmoqda. Ma'lumki, qadimiy Karmanada juda ko'p alloma, muhaddis, avliyo, oshiq, zohid, faqih, orif kabi ulug' zotlar o'tgan. Ularning tarix oldidagi xizmatlari esa beqiyos ahamiyatga ega. Eng e'tiborlisi, ular orasida Mavlono Orif Deggaroniyning alohida o'rni va buyuk xizmatlari bor. Hazrat Mavlono Orif Deggaroniy olamshumul jahoniy tariqat yaratgan ulug' zot sifatida ma'naviy merosi, tasavvufiy qadriyatlari bilan dunyo olimlarini ham o'ziga jalb etib kelmoqda. Karmana zamini azaldan ilm maskani bo'lib kelgan. Bu ilm qo'rg'onining tamal toshini qo'ygan kishilarning eng ulug'i esa shubhasiz Mavlono Orif Deggaroniydir. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan yana moziyga sayohat ko'rsatuvi va biz bugun ijodiy jamoamiz bilan Navoiy viloyati Karmana tumanining Xazori qishlog'ida joylashgan Mavlono Orif Deggaroniy majmuasiga keldik. Bugungi ko'rsatuvimizda shu xususda batafsil so'z yuritamiz. Mavlono Orif Deggaroniy faoliyatlari to'g'risida 14-chi asrdan to 20-chi asr boshigacha bo'lgan davrda yashab ijod etgan va faoliyat ko'rsatgan o'z zamonasining ulamolari hamda fuzalolarining nodir qo'lyozma asarlarining bir qanchasi bizgacha yetib kelgan. Xususan, Salohiddin ibn Muborakning Anis ut-Tolibin va Uddat us-Solikin, Muhammad Boqirning Maqomoti Hazrat Hoja Buzurg, Mavlono Shahobiddinning Maqomoti Mir Kulol, Fahruddin Al-Safining Rashahot Ayn ul Hayot, Muhammad Tohir Ishonning Tazkirat ul Avliyoi Tohir Ishon, G'ulom Sarvar Lahoriyning Xazinat ul Asfiyo, Nosiriddin Al-Hanafiyning Tuhfat az-Zoirin asarlarida Mavlono Orif Deggaroniy haqida ma'lumotlar bor. Muhriddin aka, aynan Mavlono Orif Deggaroniy majmuasi haqida manbalarda qanday fikrlar keltirilgan? Dastlab o'sha Mavlono Orif Deggaroniy qadamjosi o'sha tariximizni eng yirik o'sha qadamjolaridan biri bo'lib hisoblanadi. O'sha Hazarani tarixiga umuman nazar tashlaydigan bo'lsak, 2000 yildan ortiq tarixga ega hisoblanadi. O'sha bu Hazara qo'rg'onida, o'sha qishlog'ida bu mo'jaz, o'sha katta ulug'vor bo'lgan bu masjidimiz, demak, o'sha Husayn
Al-Voiz Koshfi 1463-1532 yillarda yashab o'tganlar, u kishini hayot chashmasidan durdonalar asarlarida, demak, o'sha Mavlono Orif Dehqaroniy haqida, ushbu o'sha qadamjo haqida bir qancha ma'lumotlar keltirilgan. Xususan o'sha Mavlono Orif Dehqaroniyning demak, o'sha qudratlari, u kishini o'sha balogardon bo'lib, o'sha xalqni ham o'sha asrab qolganliklari haqida bir qancha o'sha ma'lumotlar keltirilgan. Tarixiy dalillar sifatida namoyon etilgan. Yana bu yerda o'sha Mir Amir Kulolning 114 dan ortiq butun dunyoga o'zlari tan olgan avliyolar bo'lgan. Bu kishidan atiga o'sha 4 nafari eng o'sha haqqa yetgan 114 nafar avliyolar bo'lsa, eng o'sha o'zlarini yaqin deb olgan, tan olgan o'sha avliyolari 4 nafarni tashkil etgan. Bulardan o'sha Bahouddin Naqshbandiy bilamiz, o'sha 1318-1380 yillarda Mavlono Orif Dehqaroniy 1312 ayrim manbalarda 1313 yillar deb aytib yozib ketilgan, 1375 yillarda yashab o'tganlar, yana xususan Xo'ja Yodgoriy Konsuriy hamda Xo'ja Jamoliddin Osiyoyi o'sha butun 4 nafar avliyoni tan olganlar u kishi. Demak, o'sha Mavlono Orif Dehqaroniy bobomiz, bu buyuk avliyomiz, demak, u kishini Mir Amir Kulolning 3-chi Amir Hamzani tarbiyalab voyaga yetkazganlar. Ya'ni o'sha Mavlono Orif Dehqaroniyni o'sha ma'lumotlarda biz bilamizki, o'sha tarixdan ma'nolari qozon quyuvchi deb nomlanadi. Demak, bu kishi o'sha dehqon oilasida dunyoga kelganlar, demak, o'sha 63 yosh payg'ambar yoshida yashab o'tganlar, o'sha xalqqa o'zlarini ibratli tarbiyaga oid eng kamtarlikni targ'ib qiluvchi buyuk inson hisoblanganlar. Ya'ni u kishi tarbiyani birinchi o'rinda qo'yib, xalqni tarbiyaviy jihatdan, demak, shakllantirishni, kamtarlikni targ'ib qilishni, demak, o'sha faqat haq yo'liga boshlashni da'vat qilganlar. Yana o'sha Naqshbandiya tariqatini ham asoschilaridan hisoblanganlar. Biz bilamizki, o'sha Xo'ja Bahouddin Naqshband bobomiz butun dunyo bilgan, tan olgan o'sha buyuk zot hisoblansa, Naqshbandiya tariqatining asoschilari hisoblansa, Xo'ja Bahouddin Naqshband bobomizning pirlari hamda o'sha ustozlari hisoblanganlar. Dilbayor va dastbakor deb aytib ketganlar, keng o'sha targ'ib qilib, ushbu o'sha fikrni dastlab o'sha o'zimizni Mavlono Orif Dehqaroniy, demak, so'zlari hisoblanadi. Diling Allohda, qo'ling mehnatda bo'lsin degan o'sha buyuk bir ibratli fikrlarni aytib o'tib ketganlar. Yana bu xususda juda ham ko'plab o'sha manbalarni kuzatishimiz mumkin. O'sha Raboti Malik, o'zi Karmanamizdagi Raboti Malik o'sha qadamjoz, tarixiy qadamjozini qurilishida, o'sha joyini, demak, o'sha gullab yashnashida hissa qo'shgan buyuk o'sha insonlardan biri bo'lib hisoblanishadi. Nemis olimi Yurgen Paul o'zining 14-15 asrlarda O'rta Osiyoda Naqshbandiyaning siyosiy, ijtimoiy ahamiyati kitobida Mavlono Orif Dehqaroniy xususida bir qator fikrlarni bildirgan. Bu asarlarda Mavlono Orif Dehqaroniyning hayot yo'li, ta'limoti to'g'risida hamda uning tariqatida insoniy kamolot, poklik, iymon va e'tiqod birligi, javon mardlik kabi fazilatlarni inson qalbiga joy etish asosiy o'rin egallashi muammolarining bayon etilishi e'tiborni tortadi. Shuningdek, bu adabiyotlarda Mavlono Orif Dehqaroniy rihlat topgan joy Xazora mavzeyi, shayxning qabri, u yerdagi qadimiy masjid haqida ham so'z yuritiladi. Qayd etish kerakki, O'zbekiston mustaqillikka erishgach tarix ilmini o'rganish yangi bosqichga ko'tarildi. Xususan, Mavlono Orif Dehqaroniy hayoti va faoliyatini tadqiq qilishga ham qiziqish ortdi. 2000 yildan so'ng, ayniqsa, yurtimiz olimlari mazkur masalaga jiddiy e'tibor qaratib, bu borada bir qator ilmiy izlanishlar amalga oshirildi. 7 yil mobaynida Hazrat Sayyid Amir Kuloldan shariat
tariqat saboqlarini olib, uning ijozati bilan xalqqa sidqidildan xizmat qilgan. Bir necha bor haj ziyoratini amalga oshirgan. Digaron ikki so'zdan iborat. Dik qozon, garon og'ir vazmin degan ma'nolarni anglatadi. Haqiqatan ham bu yerda o'sha arxeologik qazishma ishlari davomida shu narsa aniq bo'ldiki, bu yerda kulochilik, miskarlik rivojlanganligini izlari topildi. Mavlono Orifning otasi ham kulolchilik, dehqonchilik, chorvachilik bilan shug'ullangan. Chunki ushbu hududlar chorvachilik va dehqonchilik uchun juda ham qulay hudud hisoblangan. O'z davrini sanoat markazi bo'lgan ushbu hududda o'sha buyuk ipak yo'lini bir tarmog'i o'tishi ham o'sha davrda ushbu hududni naqadar taraqqiy etganligidan dalolat beradi. Endi Mavlono Orif Diggaroniy hazratlari Bahouddin Naqshband tarafidan juda ham ulug'langan, e'zozlangan, hattoki o'sha ko'chada yurgan paytlari ustozimni izini bosmay deb turib, hattoki o'sha izlarini bosib yurmaslikka harakat qilgan ekan. Hazrat Bahouddinning ustozlari, Hazrat Bobo Samosiy, Mir Sayyid Kulol, Mavlono Orif Diggaroniy, Husayn Shayx, Halil ota, Bahouddin qishloqiylar, demak Bahouddin Naqshband hazratlarining ustozlari hisoblangan. Hazrat Abdulxoliq G'ijdivoniy Bahouddin Naqshband hazratlariga Uvaysi ustoz hisoblangan. Ya'ni ko'rmaganlar, lekin o'sha tushlari orqali kirib, tariqatni yo'l-yo'riqlarini ko'rsatib bergan ekanlar. Bu to'g'risida o'sha manbalarda o'sha ma'lumotlar saqlangan. Mavlono Orif Diggaroniyning shogirdlaridan biri, ya'ni birinchi xalifasi Mavlono Ashraf Buxoriy, ikkinchisi Amir Ixtiyoriddin Diggaroniy hisoblanadilar. Manbalarda aytilishicha Hazrat Amir Sayyid Kulolning 4 ta o'g'illari bo'lib, shu o'g'illardan birinchisi Amir Hamzani Mavlono Orif Diggaroniyga tarbiyat qilish uchun topshirgan ekanlar. Amir Hamza ustozi Mavlono Orif Diggaroniydan irshod xati olgandan so'ng juda ko'p shogirdlarga saboq berganlar. Shu o'rinda Mavlono Orif Diggaroniy pand nasihatlari bor. Yani, agar yukimni ko'tarsin desang, yukingni ko'targuvchi do'st topmoq nihoyatda mushkuldir. Agar yukini ko'tarmoqchi bo'lsang, butun dunyodagi insonlar senga do'st bo'lgay degan bir chiroyli bir hikmatli so'zlarni aytgan ekanlar. Rivoyat qilishlaricha bir yili Zarafshon daryosi toshib ketib, Diggaron qishlog'ini sel bosadi. Shunda hamma fig'on qilib, yosh qari hammasi ko'chada chiqqanda Mavlono Orif Diggaroniy shu selga o'zlarini tashlab aytadilar. Ya'ni kuching yetsa meni oqizgin, xalqqa jabr qilma. Ana shu daqiqadan boshlab, demak, sel to'xtab, o'sha qishloq ahli sel balosidan qutulgan ekan. Ya'ni bu rivoyat orqali bilishimiz mumkinki, Mavlono Orif Diggaroniy o'z davrining o'sha yetuk vali darajasiga chiqqan bir zot ekanliklarini ko'rishimiz mumkin. Abdullaxon davrida Karmana obod va ko'rkam manzillardan biriga aylandi. Bu davrda qator irrigatsiya inshootlari bunyod etildi. 986-1578 yilda Karmanadan G'ijdivonga boradigan yo'lda G'ijdivon tumaniga yaqin 11 ravoqdan iborat bo'lgan ko'prik qurilgan. Bu ravoqlar bir necha daryodan bosh olgan tarmoqlarga bo'linib, har bir tarmoq yana ko'plab ariqlarga bo'linib, qishloq ahli yerlari shu nahrlardan boradigan suvdan sug'orilgan. Diggaron masjidi ham o'sha davrda obod qadamjo bo'lgan. Masjid asosi kvadrat shaklida 17 ga 17 metr o'lchamdagi binodan iborat bo'lib, u paxsa va g'ishtdan qurilgan. Pastdan balandgacha qalinligi 1 metr bo'lgan 15 paxsa urilib, har paxsaning orasiga bir qator pishiq g'isht terilgan. Masjidning ichki qismidagi xonaqoh kubsimon, o'rta qismida esa diametri 1.128 metr keladigan 4 ta pishiq g'ishtdan ustun bo'lib, ular oralariga katta ravoqlar, tepalariga 2 tadan kichik ravoqlar joylashtirilgan. Ustunlar orasidagi masofa 5.14 metrdan. Masjidning markaziy gumbazi 4 ta ustunning ustidan 12 burchakli bezak hosil qiladigan ravoqlar ustidan ko'tarilgan. Xonaqohning shimoliy, janubiy va g'arbiy tomonlarida xushbichim g'ishtin sharafalar mavjud.
Dastlab o'sha biz bilamizki, bu majmuamiz Mavlono Orif Dehqaroniy masjidi majmuasi dastlab o'sha tarixiy manbalarda 6-asrlarga oid deb topiladi. Biz bilamiz, islom dini kirib kelganga qadar bu yerda tarixda, demak o'sha din sifatida bu yerda Avisto manbalarida Zardushtiylik dini mavjud bo'lgan. O'sha Zardushtiylik dini ibodatxonalari hisoblangan. Keyinchalik bu o'sha 11-asrda qurilgan degan ikkinchi taxminlar mavjud. Demak o'sha Veronina ismli tadqiqotchi olimlarimiz demak bu yerda 11-asrga oid deb hisoblaydi. Lekin aniq o'sha dalili manbalarda ko'rishimiz mumkin. Tarixdan biz agar olib qaraydigan bo'lsak, 6-asrni me'moriy yodgorliklari hisoblanadi. 4 ustundan kamyob, butun dunyoda demak kamyob sanalgan o'sha masjid hisoblanadi, me'moriy yodgorlik hisoblanadi. 4 ustundan 9 qubbadan o'sha demak barpo etilgan, ichki g'ishlar demak xom g'ishdan ishlangan, tashqi g'ishlari pishiq g'ishdan ishlangan, demak yodgorlik hisoblanadi. Hattoki o'sha Rim tarixchilari ham bu yerdagi o'sha manbalarni surishtirib, tarixiy manbalarni bilib, o'sha ziyoratlar uyushtirish, sayohatlar uyushtirish natijasida o'sha Rimda hamda o'zimizda mana bu narsa tarixiy yodgorlik mavjud ekanliklarini o'sha tarixiy dalillar bilan isbotlashgan. Demak, keyinchalik mana 1985-1910 yillarda bilamiz Buxoro amiri Amir Abdulahadxon bu yerda o'sha masjidda insonlar mana odamlar kelib namoz o'qishda joylarini kengaytirish maqsadida o'sha tashqi joylar tashqi taraflariga bilamiz mana ayvonlarni o'sha barpo qildirgan hamda o'sha 1980-yilgacha ushbu demak ayvonlar mavjud sanalgan. Masjid haqida manbalar juda kam bo'lib, Yakubovskiy, Xayrullayev kabi taniqli sharqshunoslar fikricha, O'rta Osiyoning monumental me'morchilik tarixini o'rganishda o'sha davr masjid, minora, shoh saroylari, turli ijtimoiy binolarning qoldiqlarini o'rganish muhim ahamiyat kasb etganligidan dalolat beradi. Eski Termizdagi Chor Ustun, Buxoro yaqinidagi Deggaron, yozma manbalarda eslatiladigan Xo'jand, Marv, Samarqanddagi masjid va minoralar shular jumlasidan. Mavlono Orif Dehqaroniy maqbarasi yonida bugungi kunda muzey ham tashkil qilingan. Ilgari bu xonaqohdan namozxona sifatida foydalanilgan bo'lsa, keyinchalik Dehqaron masjidi qayta qurilgach, bu yer Dehqaron majmuasining restavratsiya ishlari jarayonida topilgan tarixiy buyumlarni saqlash maqsadida muzeyga aylantirilgan. Bundan tashqari balandligi 60 sm bo'lgan taxminan 18-19 va 20-asrlarda foydalanilgan katta xumlar, so'zanalar, juvoz, dazmol va boshqa asori atiqalar jami 300 ga yaqin eksponatlar saqlanmoqda. Zokir aka, Mavlono Orif Dehqaroniy majmuasidagi ushbu muzey qachon tashkil qilingan va bu muzeyni yig'ishda asosan nimalarga ahamiyat qaratilgan? Mavlono Orif Dehqaroniy majmuasidagi ushbu muzey 1994-yilda tashkil etilgan bo'lib, mana ko'rib turganingizdek, shu xalqimizni xo'jalik hayotida ishlatilgan buyumlardan iborat. Ayniqsa bu yerda eski sopol ko'zalar, shu bilan birgalikda chinnidan bo'lgan idishlar,
yog'ochdan bo'lgan idishlarni tashkil qiladi. Bular demak qadimiyatdan, tarixdan aks sado berib turadi. Mana ko'rib turganingizdek, atrofimizda qadimiy bo'lgan bu narsa bug'doyda yarma qilish izi sifatida foydalanilganda ishlatilgan qadimgacha, ya'ni aksariyat shu Chor Rossiyasiga kelgunga qadar yog'och buyumlardan, sopol idishlardan xalqimiz foydalanilgan. Mana aytib o'tishimiz mumkin. Bu haqiqatan ham shu davrda, shu yurtda, ya'ni Xazora maskanida qadimda ham aholi yashaganligidan darak beradi. Bu bitta belgilardan biri hisoblanadi. Haqiqatan ham muzeylar bilib turganimizdek tarixdan darak beruvchi, shu bilan birgalikda kelajak avlodga bu butun o'tmishni eslatuvchi maskan hisoblanadi, muqaddas dargoh hisoblanadi. Shuning uchun Mavlono Orif Dehqironning kabi buyuk hazratni majmuasida ham xuddi shunday muzey tashkil qilinganki, kelib ketgan bergan mehmonlar yoki ziyoratchilar kelib, bundan albatta o'ziga yarasha xulosalar chiqarib, tarixda ozmi-ko'pmi narsani o'rganib ketishgan bu yerda. Zokir aka, Xazora so'zining ma'nosi nima? Xazora so'zining ma'nosi ming otliq degan ma'no anglatadi. Haqiqatan ham buni tarixiy manbalarda ko'p narsalar berilgan. Sababi qadimda bilasizki, ko'p davrlarda janglar bo'lgan, jangovarlar bo'lgan. O'sha yerda har bir yurtdan, har bir qishloqlardan askarlar saralab olingan janglarga-da. Shuning uchun bu yerdan demak 10 ming nafar doimiy ravishda askar yig'ib berilgan bo'lgan uchunmi, qaysar ma'noda bu yerda Xazora deb nomlab ketishgan. Bu yerda asosan endi dehqonchilik, chorvachilik bilan aholi shug'ullangan, asosan bog'dorchilik ham rivojlangan qadimda ham, hozirda ham o'ziga yarasha bir qadimiy diyor hisoblanadi bu Xazora. Aynan mana bog'dorchilikni rivojlanganini mana bu ko'zalardan ham ko'rib turibmiz. Juda ham shakli va hajmi jihatidan ham katta. To'ppa-to'g'ri. Endi bilasizki, bizda O'rta Osiyo zaminida ko'proq idishlarimiz sopollardan, shu bilan birgalikda yog'ochdan ishlangan bo'lgan hamda mis buyumlardan ishlangan qishloq xo'jalik mahsulotlari, shu bilan birgalikda uy-ro'zg'or xo'jalikda ishlatilgan buyumlar juda ko'p bo'lgan. Yoki mana ko'rib turganingizdek, bu yerda shu mahalliy aholini qadim davrda kiygan kiyimlari aks etgan. Shu bilan mana suzanalar aks etgan, mana qarang. Bu albatta amaliy san'atni ham rivojlanganini darak beradi bu hududda. Mana ko'zalarni ko'rganingizda har xil hajmdagi va har xil tuzilishdagi ko'zalar mavjud. Mana qadimiyroq bor, misol uchun mana 15-asr. Mana bu ko'zada nima saqlangan? Ko'zalar yana asosan har xil maqsadlarda foydalanilgan, ularning hajmiga qarab. Misol uchun olay mana kattaroq xumlarda bug'doy saqlangan, ham suyuqlik saqlangan misol uchun. Sababi bular hamma narsani bir xil gradus saqlab turib oladi-da. Suv saqlangan ba'zi birlarda. Yoki ular mana bularda esa ko'zalarda kichik-kichik bola jonlar yoki o'sha qizlar suv olib kelgan. Ariqlardan yoki havuzlardan suv tashishgan yoki uy-ro'zg'or xonadonlardan ham foydalanishganda. Ba'zi bir ko'zalarni qaragan bo'lsangiz, ikki quloqlik, ba'zi birlari esa to'rt quloqlik ko'zalar uchrayapti. Bizda O'zbekiston xalqlarining tarixida va o'sha muzeylardan bu narsa aks etgan. Hammasi kerakli paytlarda, kerakli joylarda ishlatilgan. O'sha uchun har xil hajmda, har xil turda bo'lgan. Asosan qishloq xo'jaligida deymizmi, hunarmandchilikda bizda sopol buyumlar yasash udumga aylanib qolganda va bu xalqni ma'naviyatida, tarixida iz qoldirgan o'ziga yarasha. Hozir mana shu aholi tomonidan to'planib keltirilgan mahsulotlar mana shu muzeyga qo'yilgan, kelgan o'sha ziyoratchilar, mehmonlarimiz ko'p hayratlanishadi. Demak, shu darajada saqlab qolganini. Demak, bu yerda yig'ilgan barcha asorati qalar aynan shu yerdagi yashovchi aholi tomonidan keltirilgan, to'g'rimi? Albatta, shu yerda saqlab qolishga bo'lishdi. Shu o'rinda yana bir savol tug'ildi. Bu yerda juda ko'p kashtachilik namunalarini ko'ryapmiz. Aynan Xazora qishlog'idagi kashtachilik Navoiyning boshqa viloyatlardan tubdan farq qiladimi yoki ba'zi bir shakl shamol jihatidan farq qiladimi? O'ziga xos belgilari bormi? Endi albatta, mana kashtachi sanati haqida gapiryapsiz. Bu bizda hududda ham rivojlangan. Ayniqsa mana Nurotog' hududida ham kashtachilikda o'ziga yarasha talqindan aks etadi. Yoki olay Xazoraning o'zida ham demak kashtachilik san'ati xabardor bo'lgan xalqimiz. Shu bilan birgalikda ular o'sha amaliy san'at bezaklarida kelinlarga, xususan kashtachilik o'qish o'rgatgan doimiy ravishda bu o'sha yoshlarimizni hayotga tayyorlashda ham o'z o'rnini egallashiga ham asosiy hissa qo'shgan. Bu hunarmandchilikni rivojlangan sohasi bo'lgan bu kashtachilik sohasi. Bu yerda ham o'sha narsa yo'lga qo'yilgan bo'lgan. Ko'proq qaysi ranglardan ko'proq foydalanilgan? Ko'proq yana asosan qizil, yashil ranglardan, ko'k ranglardan foydalanilgan. Demak, ko'proq hayotiy ranglardan. Hayotiy ranglardan, jo'shqinlik, o'sha tabiatni, yashashni, muvaffaqiyatini aks ettiruvchi
ranglardan har xil nima deymiz mevalar aks etgan ko'pchilikda kerak bo'lsa agar e'tibor qilib qaragan bo'lsangizda yoki bir gullarning shakllari aks etgan. Demak, hammasi aynan ramziy ma'noda foydalanilgan belgilar bo'ldi. Albatta. Juda ham yaxshi. Demak, keyingi eksponatlarimiz ikki quloqlik ko'zani ko'ryapmiz. Bular boshqacharoq loydan tayyorlanganmi? Ko'rinishi biroz qoraga yaqin. Endi bular maxsus hisoblanadi, sababi har qanday tuproqdan bunday ko'za yasash mumkin emasda. Bu pishitilib, ma'lum bir o'sha ishlov berilgandan keyingina holatga keltiradi. Hajmini qaragan bo'lsangiz, yuqorida aytib o'tganimizdek, qalinligi, dastasining qalinligi mana shuningdek, ba'zi birlarining esa yupqaligi va kengligi bilan ham ajralib turadi. Hammasi ro'zg'orda albatta oila xo'jaligida foydalanilgan har xil maqsadlar. Bir xillarini ko'tarib bo'lmay faqat joyda saqlash mumkin bir xillarini. Ba'zi birlarini esa demak ko'tarib biror dalaga chiqqanda ham shu suv olib yurib yoki ba'zi bir jihozlarda ko'zalarda esa boshqa iste'mol mahsulotlar ham saqlangan. Guruch misol uchun yoki ana sut, qattiq mahsulotlari saqlanganki, ular bir xillikda saqlab turgan o'sha hozirgi muzlatgich vazifasini bajargan bularda. Tarixiyligi. Mana bu yerda kattagina bir qozonni ham ko'ryapmiz. Hazrat Mavlono Orif Dehqironiy tasavvuf falsafasiga juda bir hissa qo'shgan inson, mana Naqshbandiyda insonlarni ustozi bo'lganlar bular, misol uchun 7 yil shu Hazrat qullarda tarbiya olgan, o'zlari qozon quyuvchi hisoblangan, shu hunarlari ham bo'lganda. Qadimda bilsangiz, Naqshbandiy, o'sha Mirkulol yoki Mavlono Orif Dehqironiyning hammasi o'sha qadimgi bir hunarlarga ega bo'lgan bular. Shu hunarlar orqali oila ro'zg'or bo'qishgan. Shu bilan birgalikda xalqni og'irini yengil qilib, buyuk bir nimaga ega bo'lganlarda, katta bir diniy bilimga ega bo'lganlar bular. Albatta, xalqqa juda ko'p foydasi tekkan, xalq shu uchun hurmat qilgan, xiris sifatida bularga kelib e'tiqod qilishgan misol uchun va islom dinini ham yoyilishda, mashhur bo'lishda bu insonlarning o'rni juda katta. Manbalarda aytilishicha, qadim vaqtlarda Karmanani Bodiyai Xordak deb ataganlar. Bu bejiz emas. Boisi Degaron masjidi yonida 2006-yilda arxeologik qazishmalar paytida zax suvlarini qochirish maqsadida har 7-8 metrda yerga ko'milgan salkam odam bo'yi baravar xumlar topilgan. Shuningdek, qadimiy qabr toshlar ham muzey fondining muhim manbalaridan sanaladi. Muzey hovlisida joylashgan mazkur toshlarning sirtida arab alifbosidagi yozuvlar ham mavjud. Toshlarning birida hijriy 1203-yil ko'rsatilgan. Qabr toshining kimga tegishli ekanligini bilish mushkul. Bugungi kunda muzey faoliyatini yanada yaxshilash, bu yerga keluvchilar uchun eksponatlar bilan yaqindan tanishish imkoniyatlarini kengaytirish, zamon talabiga moslash borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Demak, bu yaqin atrofda, demak, qozon quyuvchilar, qozon quyish bilan shug'ullanuvchilar nihoyatda ko'p, to'g'rimi? Juda ko'p bo'lganda. Ular keng tarqalgan. To'ppa to'g'ri. Keyingi vitrinamizda uy ro'zg'or buyumlarida saqlanadigan turli xil, demak, buyumlarni ko'ryapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, har xil turli piyola, kosa yoki nim kosa, shuningdek mana yog'ochdan qilingan cho'p qoshiqlar uchrab turibdi. Bular o'ziga xos bo'lgan bir ramzlar, shu bilan birga ranglar bilan jilovlanib turibdi. Qadimiy eskiroq bo'lsa-da, o'ziga diqqat tortadigan rangda tasvirlangan. Endi yog'och qoshiqlardan ko'pincha yosh bolalarni oqqalantirishgan. Chunki og'zi kuymasligi uchun yoki unga labi kuymasligi uchun yoshligida bolalarga ham tez sovigan, minerallarni o'zida saqlab qolib bilganda bu narsa ovqatdagi ta'mni. Mana bu yerda temirdan quyilgan turli xildagi qanday nomlashimiz mumkin bularni? Bular ham bularni endi qarang, ko'rib turganingizdek ko'zalarimiz bor, ular ko'pincha xumdan qilinganda. Bularda na oftoba deymiz ba'zida, chovgon deydi. Endi joyiga qarab ishlatilganda, albatta misdan qilinganlari bor, temirdan qilinganlari bor. Ko'proq o'sha dala sharoitlarida ham yurgan paytda bemalol o'sha qaynoq suv yoki
issiq choy ichish imkoniyatiga ega bo'lgan cholg'on sifatida foydalanishgan. Mana vitrinamizda ko'rib turganingizdek mis buyumlardan ishlangan qozonlar bor, albatta. Shu bilan birgalikda mana uncha ham qadimiy bo'lmagan samovar bor. Ya'ni bu samovar bizga ko'proq Rossiyadan keltirilgan samovarlar, endi buyum sifatida muzeyga berishgan, shuni qo'yishgan. Mana bu yerdagi suratda esa o'sha Dehqoroyning jome masjidini, ya'ni majmuani qadimiy ko'rinishi turibdi bu yerda. Bu ham demak kelgan odam tasavvurga ega bo'lishi kerakki, qadimiy shakli shunaqa bo'lgan deb bilishlari uchun bu narsalar qo'yilgan. Mana bu ustun esa o'sha masjiddagi qadimiy ustunlardan hisoblanadi. Demak, o'zining ustuni. O'zining ustuni hisoblangan. Va bu ham muzeyda eksponat sifatida shuna joy olgan. Hozirgi kunda majmuaning qayta ta'mirlanishi, restavratsiya qilinishi natijasida yangi ustunlar qo'yilib, demak bu ustunlar muzeyga eksponat sifatida topshirilgan, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Navbatdagi vitrinamizda ham aynan sopol buyumlarni ko'ryapmiz. Endi asosiy xalqni yashash turmush tarzi shu bilan bog'liq bo'lganligi uchun mana aks etayotgan buyumlarimizni ko'ryapsiz. Misdan, yog'ochdan, shu bilan birga sopoldan bo'lgan idisha tashkil qilyapti xo'jalik hayotimda. Mana hozirgi kunda har xil turli tuman metaldan boshqa bir noyob asardan bo'lganiz ko'payib ketdi, lekin qadimda asosiy xalqimiz, ota-bobolarimiz shunaqangi buyumlardan foydalanishgan, uyruzor buyumlardan. Aha, juda ham yaxshi. Mana bu yerda katta-katta so'zanalarni ko'ryapmiz. Bu yerdagi so'zanalarga aynan qaysi joyga xos ravishda bezaklar qilingan? Aytganingizdek, juda ham qadimgi so'zanaga o'xshaydi. To'g'ri, endi bu so'zalarini boyna ham yuqorida aytib o'tdik. Har bir joyda o'zini udumidan, sharoitidan kelib chiqqan qolda so'zana to'qishlar yoki kashtachilik rivojlanganda, har bittasi mana ba'zi bir so'zanalarni e'tibor qilsangiz, turli xildagi shakllar. Buni kamyob ko'ramiz-da ba'zi hududlarda. Ba'zi bir joylarda men aytganimda mana gullar yoki mana daraxtlarni ham rasmlari, har xil tin bir ma'no topish qiyin bo'lgan belgilardan ham iboratda. Shu uchun qadimiylik bilan bular e'zozlanadi. Taxminimcha kamida 300-400 yillik tarixga ega bo'lsa kerak shu so'zlar. Xuddi shunday. 18-19 asrda so'zlari ham bela mavjud mana. Ko'rinishlari ham bilinib turibdi. Bu ham shu majmuani yoki shu muzeyni boyitib turibdi desak adashmaymiz. Mana bu yerda hozir bir narsa e'tiborimni tortdi. Aynan mana bu vitrina ichidagi mana bu kichik bir dumaloq eksponat. Bu qanday vazifani bajargan? Mana ko'rib turganingizdek, bu eksponat har xil maqsadlarda foydalangan deyishimiz mumkin, lekin asosan bu yerda mana qamishdan to'qilgan jihoz sifatida bo'ladi. Ba'zi paytda mana buni ustiga biron bir idishni qo'yish mumkin yoki issiq holatda bo'lganligi sababli. Issiq holatda bo'lganligi uchun yoki boshqa bir maqsadlarda ham foydalanilganda, buni aniq nomini aytishimiz qiyinroq, sababi ko'rinishi haqiqatan bir boshqacha tusga, rangga ega bu narsa, lekin cho'pdan yoki qamishdan yasalganligini dalil berib turibdi bu narsa. Aha, juda ham yaxshi. Mana bu yerda bir ayollar kiyimlarini ko'ryapmiz. Bu aynan shu joyga xos kiyimlarmi? Albatta, bilamizki tarixdan har bir joyda o'zining udum bor. Albatta, bu udumlar ularni uyruzg'o buyumlarida, shu bilan marosimlarda hamda ko'proq to'y yoki azam marosimlarida bildiradiki, bir-biridan ajratib turadi. Millatni millatdan, xalqni xalqdan ajratib turadi, misol uchun. Mana ko'rib turganingizdek, eski hisoblanadi, juda ham qadim deb bo'lmaydi, shu bir asrlik nimaga ega bu? Tarixga ega. Qarang, chiroyli jilolar, ranglardan foydalangan holda shu ayollarimiz shu kiyimni kiyishgan, misol uchun. Rang-barang qilib, puldan to'qilgan bo'lsa, hech qanday texnologiya ishlatilmagan. Demak, bu ham shu hududda yuqorida aytib o'tganimizdek, amaliy san'atni, kashtachilikni va o'sha to'quvchilik sohasini ham rivojlanganini bir belgisidir. Mana yonimizda pastda ko'rganimiz esa o'sha kuyovni belbog' hisoblanadi. Unda ham chiroyli rang-baranglar, zarrin belgilar bilan ishlov berilganda. Shulardan ham demak ko'ramizki, Zokir aka bu yerdagi aholining naqadar qadimgi tarixga ega ekanligi va qo'llari ham gul bo'lganligi, o'zining qadriyatiga sodiq bo'lganligini ham ko'ryapmiz. Demak, keyingi vitrinamizda ham temirdan ishlangan buyumlar va mana bunday ajoyib so'zanani ko'ryapmiz. Ko'rib turganingizdek, qarang, so'zana rangi eskirganligini darak beradi va bu ko'proq bir 2 asrlik so'zana.
hamda shakllari ham bir xil emas bular. Ko'ryapsizmi? Doiralarni olasizmi yoki o'sha chizilgan gullarni olasizmi? Bular ham endi qadimda shuni yosh qizlar ko'rayotgan paytda o'zlarini ixtiyoriga berilgan. Qani, to'qib ko'rganidek shakllar aytilgan yoki o'zingni fantaziyani bildirib chizishganki, bular bolalar o'zlarining tasavvuriga kelgan narsalar bergan. Lekin har bittasida albatta qayindaydir ma'no ishlatilgan. Biroqda mana gulni tasviri, biroqda quyosh tasvirini ko'ryapsiz. Biroqda esa boshqa bir shakllar aks etganda, bular ham endi shu bugungi kunda shu muzeyda eksponat sifatida boyitib turibdi. Mana bu ko'rib turgan veterinamiz esa haqiqatdan mana erkaklarimiz yoki kuyovlarga to'qilgan belbog' bo'lgan. Buni shaxsan bo'lajak kelinni o'zi to'qigan buni. Oldingi tarbiya jarayoni shunaqa bo'lganki, yosh qizlarimiz yoshligidan hunarga, kasb o'rgatilgan. Ertaga oila qurgan paytda ham demak, shu narsalarni davom ettirsin, farzandlar o'rgansin degan maqsadlarda. Shuning uchun qadimda momolarimiz, onajonlarimiz yosh qizlarga ham har xil kasblarni, hunarlarni o'rgatishgan. Yuqori aytib o'tdik, mana kashtachilik dedik. Mana ko'rib turganingizdek, yuqori muzeyimiz yuqori qismiga qo'yilgan turli xil va turli shakllardagi, turli rangdagi suzanalar yoki o'sha xalq amaliy san'at bezagini darak beradigan liboslar ko'rinib turdi bu yerda. Bular albatta tarixdan darak beradi, chunki xalqimizda ko'p yillik, ko'p ming yillik tarixi shularda aks etadi. Chunki qadimiy jihozlar, o'sha muzeyimizdagi eksponatlar yoki mana suzanalar ham tarixdan darak beradi bizga. Zokir aka, mana bu yerda turli xildagi eshiklarni ham ko'ryapmiz. Endi turli xil eshiklar bor aytganingizda, lekin masjiddan emas, ko'proq aholi xonadonlarida ham unaqangi kichik yog'ochdan bo'lgan eshiklardan foydalanilgan. O'tgan asrda, ya'ni 20-chi asrda boshlarigacha, shu bilan birgalikda 19-chi asrlarda uchragan eshiklar bular. Aholi xonadonlarini olib kelingan berga muzey eksponat sifatida joy olgan. Zokir aka, aynan bu muzeyni keyinchalik kengaytirish yoki boshqa bir rejalar bormi? Albatta hozir bu masalada ham ish ketyapti. Chunki aholidan yana kimdaki eski bir jihozlar, buyumlar yoki eksponatlar bo'ladigan bo'lsa, shu bilan birgalikda e'lon berilib, olib kelinyapti. Yanada tariximizni aks ettirish, uni boyitish sifatida muzeyni rivojlantirish bo'yicha ishlar olib borilyapti-da. Xudo xolasa, muzeyimiz ham borib-borib chet eldan keladigan mehmonlarimizni yoki ana o'zimizni ichki turizmni rivojlantirsa kelgan ziyoratchilarimizni ham ko'rib, albatta bu muzeydan ham qadimiyatni, tarixni o'rganib ketishadigan umiddamiz. Degaron masjidi yonidagi qal'a xarobalari va bu yerdagi arxeologik qazishmalar davomida topilgan osori atiqalar, uy-joylar qoldiqlari mazkur hudud qadimiy katta shaharning o'rni ekanligini bildiradi. Qadimiy qal'ada olib borilgan qazishma ishlari davrida topilgan buyumlar bu yerda kulolchilik va mizgarlikning ham ancha rivoj topganligidan dalolat beradi. Tabiiyki, ushbu gavjum manzilda olimu fuzalolar, deggaroning nisbati beriluvchi ulug' shaxslar yetishib chiqqan. Bu haqda Hazrat Boyazid Bastomiy yoki Navoiy viloyati ziyoratgohlari kitobida yozilgan. Mavlono Orif kishilarni jahriy zikrdan qaytarib, xufiyona zikr qilishga chaqirganlar. Baland ovozda zikr qilib, yon atrofdagilarga xalaqit bermaslikni tavsiya qilganlar va o'zlari ham haqiqiy mu'min tili va dilidan hech kim zarar ko'rmasligi kerak. Xufiyona zikrning fazilati jahriy zikrning fazilatidan 70 karra ortiqroqdir degan hadisga amal qilganlar. Shu davrdan boshlab Xojagon tariqat pirlari xufiyona zikr qilganlar. Manbalarda ta'kidlanishicha Mir Sayyid Kulol vafot etgach o'zlarining vasiyatlariga ko'ra Mavlono Orif Diggaroniy va Bahouddin Naqshband hazratlari u kishini qabrga qo'yganlar. Albatta bu vasiyat bo'lgan, vasiyatni ado etganlar. Yana aytiladiki, bir kuni Mavlono Orif Diggaroniy hazrat Bahouddinga kishi yuborib, zudlik bilan kelishlarini so'radilar. Buni eshitib, hazrat Bahouddin tezda Diggaronga yetib keladilar. Hazrat Bahouddin kelgach,
Mavlono Orif unga shunday dedilar: "Men o'zimning va sening ashoblaringizga, ya'ni shogirdlaringizning hammasiga bir-bir nazar soldim. Ularning orasida faqat Xo'ja Muhammad Porsoni tanladim. Zero undan yetukroq, buyukroq kishi shogirdlarimiz orasida yo'q. Sizdan ham iltimosim shuki, Xo'ja Muhammad Porso tarbiyasiga befarq bo'lmang." Va yana aytdilarki, 2 yoki 3 kunlik fursatimiz qoldi. Siz o'z qo'lingiz bilan qozonlarni yuvsangiz, suv isitib va mening jasadimni o'zingiz yuvgaysiz. Lahatga ham o'zingiz qo'ygaysiz deb turib, Xo'ja Bahouddin Naqshbandga vasiyat qilgan ekanlar. Hazrat Bahouddin Naqshband ushbu vasiyatlarni to'liq ado qilganlar. Mavlono Orif Digeroniyning qachon tug'ilganligi va qachon vafot etganligiga to'g'risida aniq bir fikr mavjud emas. Lekin yuqoridagi rivoyatlardan ko'rinib turibdiki, Mavlono Orif Digeroniy Hazrat Bahouddin Naqshbanddan